Xo'p, avvalo qazodan ehtiyot bo'lish kerak. Vaqtida o'qilgan namozning ajri qazodan baland turadi. Ya'ni vaqtida o'qilgan namozning ajriga yetmaydi. Qazo qilsa, endi shu haligi aybni qilib qo'ydi-yu, aybni qilgandan keyin uzr ma'zurga o'xshagan narsa u. O'shaning uchun qazoga hech kim targ'ib qilmaydi, qo'rqitiladi. Bitta namozning qazosi uchun nechi ming yil jannatga kira olmasdan kutib o'tiradi. O'shaning uchun uni qazoni qilmaslik kerak. Chunki dunyoda hali aytganimdek, asl g'oyamiz Allohning roziligi. To'g'rimi? Qolgan hammasi, masalan, bir kosa ovqatga to'yadi lubboy odam. Shuncha yiqqan moli dunyosi nima uchun kerak? Men shunaqa odamlarni ko'rdim. Nonushtasida 100 grammi 10 ming dollar turadigan ikra yerdi. Uni Moskvadan zakaz qilardi. Shuni olib kelib beradigan bolalar aytardi menga. 100 ming dollarga faloncha ikra olib keldim. Shu odamlar hozir to'rt devorni ichida qaynatilgan sho'rvani ichib o'tiribdi. Bu dunyoni asl mohiyati pul emasda, yemoq ichmoq emasda. Hozir shu yerga kelgan mana shu o'tirgan odamlarning hammasini men bemalol qahramon deya olaman. Shu yerga saplagan pulingizga xohlagan joyga borib dam olsangiz bo'lardi. Bu yerda tijorat qila olmaysiz, faqat saplagani kelasiz. Pulni beryapsiz, saplayapsiz, kelyapsiz, saplayapsiz, faqat saplayapsiz. Siz g'oyalik insonsiz. Sizning maqsadingiz bor. Bu yaxshi bu. Namozni qazo qilgan odamning nima maqsadi bor ekan? Ulamolar aytgan, namozni qazo qilib hayotimda muammo bor deyotgan odamni tushunmayman deyishgan. Qana qilib muammo bo'lmasligi mumkin? Sen namozni qazo qilyapsan. Qani g'oyang sen? Qani ideyang seni? Sen kimni roziligi uchun yuribsan? Degan ulamolar. Demak, qazo qilmasin. Endi farazan deylik, qazo bo'lib qoldi, uxlab qoldi. Yoki esidan chiqib qoldi. Qur'onda namozni va aqimis solata li zikri degan Alloh taolo. Musa alayhissalom tilidan, lekin bu namoz butun ummatga farz. Namozni esga tushganda o'qinglar degan. Esingizdan chiqib qolsa gunohkor bo'lmaysiz. Chunki esidan chiqib qolganning gunoh yozilmaydi. Esingizga tushgan zotni o'qish kerak. Farazan deylik, bir kishi shunaqa bo'ldi, o'qiy olmay qoldi. Nima qiladi desa, bir xil namozni bir xil jamoat qazo qilgan bo'lsa, jamoat bo'lib o'qishi haqqi bor. Lekin unisi boshqa namozni, bunisi boshqa namozni qazo qilgan bo'lsa, bu masalan, u kechagini, bu bugungini qazo qilgan bo'lsa, ikkalasi jamoat bo'la olmaydi. Chunki namozlarning sifati har xil.